атасыздар. Тағым етіңіз. Қарсы елі үшін рахмат. Вачақатымы көріп, кім әкен бұ бала, деп ойлан еткен дұрсылар, ә? Үсімі бейл бұрат, Фарғон Алима. Бізді, мәне, яқында хайуанат бағы ашылды, баргенлер бар ма? Шыны, бақыр-чақыр көрсіліз, деме, хамма барген. Мән тоғырсы, өмірімді бірінші мәртті хайуанат бағыға барып, рәсімлерді көрген хайуанларымы жанли көрдім. Birinchi bo'lib ko'rgan hayvonim bilasizmi? Zebra. Zebrani ko'rdim aka, zebra. Zebra endi ko'rmaganlar uchun tushuntirib beraman, qanaqa bo'lar ekan deyim. Aka eshakni ko'rgansiz? Xuddi o'shanga o'xshar ekan, faqat qora yo'llari bor ekan, oq qora yo'llari bor ekan. Keyin sal narroqqa borsam, tuya turibdi. Tuya endi qanaqa ekan deyman. Aka eshak ko'rgansiz? Xuddi o'shanga o'xshar ekan, faqat belida ikkita o'rkachi bor ekan. Kesal narroqda bo'g'ma ilonni ko'rdim. Endi erkaklar bo'g'ma ilonni ko'p ko'rgan, ayollarga tushuntirib beraman. Bu bo'g'ma ilon qanaqa bo'lar ekan deymi? Aka eshakni ko'rgansiz? Eshakka umuman o'xshamas ekan bo'g'ma ilon. Keyin bundan 1 yil oldin mendan bitta yaqin do'stim qarz olgan edi, mana haligacha bermaydi. Xuddi o'sha bolani ko'rdim bog'da. Endi uni ko'rinishi qanaqa deyim? Eshakni ko'rgansiz? U umuman ko'rmaganda eshakni. Billa chiqdik, ko'chaga chiqdik-da, endi bizda ko'chaga bilasizlar, yo'lni bu tomondan narigi tomoniga o'tish uchun kamida yarim soat vaqt ketadi. Bu yo'lni kattaligidan emas. Yo'ldagi Damas bilan taksistlarning ko'pligidan. Oyog'ini shuni qo'yasiz, Damaschilar keladi. Aka beshkami dedi. Yo'q, aka yo'lda narigi tomoniga o'tib ketyapman. Siz 1-2 ming bering, olib o'tib qo'yaman. Ay, yo'q, aka o'zim. Xullas, savollariga javob beraverib vaqt ketib qolar ekan. Keyin o'zimcha uyda o'tirib, kechular savoliga javoblar qilib olaydim. Tezda javob bersam vaqt tejar ekanman. Kerak bo'lsa sizlar ham yozib olasizlar. Yozib olasizlar. Taksistlar, Damaschilar beradigan savollarga hozir men aytadigan gaplar shunday ursalaringiz bo'laveradi. Yozmayotganlar qarcha choptirasizlar. Birinchisi, shuni kelganda aka beshkami desa, yo bir 5-5.5 larga kelar uka. Aka 6-gami desa, xotinlar 6-ga, sanlar 7-7.5 larga o'tavor. Bittasi nima deydi? Aka yetdimi? Deyodi, men aytdim, jichi yetmadi. Bo'lsa berib tur, yetkazib qo'y oxiriga. Aka 10-gami desa, yo'q. Chapga deyilar. Aka 11-ga mitsa, atverkaga deyilar. Endi taksistlar, bular endi boshqa dunyo, bilasizlar. Aka taksi kerakmi? Taksi kerakmi? Deyodim, aytdim, kerak dedim. Bir 3 kunga ber, yugur-yugur ishlab va bitirib olaman dedim. Sen men sizga nima beraman? Ketdi. Ammo eng zo'r gaplari bor taksilarda. Hammalaringiz eshitgansizlar, eng zo'ri aka siz bilan yuraman. Aka siz bilan yuraman, men aytdim, aka, men yuradiganim bor. Lekin narigi taksist yomonini gapirdi. Bitta bilan yuraman, bormi dedi. Borib aytdim, o'g'il bola ekansiz aka. O'g'il bola bitta bilan yurish kerak. Keyin eng tushunmaydiganim, taslima deydi. Toshkent bormi Toshkent? Toshkent bormi Toshkent? Men aytdim, aka dedim, O'zbekiston poytaxti qayerda desam, Toshkent. Qayerga ketyapsan? Toshkentga. Ha, Toshkent bor ekanmi desam, shuni o'ylayapman. Toshkentga bordik. Qo'yliqda endi eng zo'r gap Qo'yliqda bizni farg'onalik taksilarning gapi. Haqiqatda qarsaga, bilasizlar? Farg'ona bitta. Farg'ona bitta. Deydi, men aytdim borib, aka, haqiqiy farg'onalik, haqiqatda farg'onamiz bitta, Farg'ona dunyoda bitta dedim. E'tiborlaringiz uchun rahmat, yuzlaringizdan kulgu tabassum. Hech qachon
aramasın. Aytishlari uchun vatan insonni yuragida yashar ekan. Sizlarga maslahatim, yuraklaringizda sizlar vatanda sizlar. Sizlar bilan Elmurod Jomol, rahmat. Elmurod Haqnazar.